Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana men Akmal. Bugun biz shu mashinaning oldi qismini remont qilamiz. Bu yerda oldi krilo, ikki tomoni, ikkita far, bamper и kapot almashadi. Oldiniga biz mashinani pachaq bo'lgan joyini tortib olamiz.
Bu mashinada biz hamma zapchaslarini terib olamiz, ya'ni zazorlarini ko'rib chiqamiz. Mashin qoniqarli darajada zazorlari yaxshi. Biz endi bu mashinda zapchaslarini yechib olib, полностью varid qilib chiqamiz. Mana azizlar, meni ishimda yakuniy qismi, meni ishim shu bilan o'z nihoyasiga yetdi.